Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana yangi tovar, yangi yuklarimiz keldi. Laykni bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Buni boshlayverdik. 130, bilasizlar, размер lari standart. Mana yangiliklar tanishtirib, buni ham o'tib o'taveramiz. 130 mingdan. Mana ularimiz yangilik keldi. Mana 300 ming sotilganlarda men sizlarga 100 mingdan qilib beraman ikki xil rang. Hali yolg'on u bu deydi. Mana личка mizga yozib, заказ urdirib chiqarib yuboryapmiz. O'zlari biladi. 100 ming so'mdan. Mana bu ham 100 ming so'mdan. Keldi, o'sha hamma oq so'rovchilarga keldi mana. Размер lar standart, 46 dan 52 gacha tushadi. Mana bularimiz yana повтор. Telegramga kirgandan keyin Telegramni поиск ga "Оптом Dilnozaxon" deb qidirasiz. "Оптом Dilnozaxon" brendi chiqadi birinchida. Kirib deb qo'shilishni bosib qo'ysangiz, mana shu bizni gruppa. Ссылка lari "Оптом Dilnozaxon". Mana shu yerda оптом narsalar joylanadi. Keldi французский fason, 5-6 xil размер lari bor. Keyin rangi ham shular. Bularni ham 100 mingdan qilib beraveramiz. Telegramdagi kanalga qo'shilib olganlar mana ko'ryapti yangiliklar. Bu yerda haftada ikki marta video chiqsa, har kuni rasm tashlanadi. O'shaning uchun qo'shilinglar. O'shaning uchun bermasdik o'zi Telegramda. Endi qo'shilib olaverasizlar. Ссылка sini pastga qo'yib qo'yamiz. Ranglar bor. Keyin pochtadan chiqarib yuboramiz. Olasizlar shofyordan. Bemalol ishonsanglar bo'laveradi. 100 ming so'm. Mana tonikalarimizda расцветка si ko'p. Gruppaga tashlayapmiz bu yerda, chunki ilgani joyi yo'q. Gruppadan 7 xil, 8 xil, hammasini расцветка si bor. Sizlarga 70 ming so'mdan qilib beraman. Mana ko'raveringlar. Размер lar 46 dan 54 gacha tushadi. Tepadagilar ichki ko'ylakli, buni 85 qilib beraveraman. Bularni 70 dan ham berib yuboraveraman. Ko'raveringlar. Yuklarimiz shu narsa. Laykni bitta bosib qo'ysanglar, 19 mingta qilishimiz kerak. Bog'chani ichidagi do'konimizni tanishtirib o'tib ketamiz. Ertaga yana yangi video chiqadi. Obuna bo'lib ko'rishni unutmanglar. Rahmat, sog' bo'linglar.